Assalomu alaykum web dasturlash ishqibozlari. Bugun sizlar bilan giper havola, ya'ni ATG haqida gaplashamiz. Demak, giper havola ATG ichki havola sahifa ichidagi qismga o'tish, tashqi havola email va telefon raqamlariga havola yaratish va bo'sh havola haqida gaplashamiz. ATG havola yaratish uchun ishlatiladi. Foydalanuvchi link ustiga bosganda boshqa sahifaga, shu sahifaning boshqa joyiga yoki tashqi saytga o'tadi. Sintaksisi a harf manzil link matni va bu a tegimiz jufti hisoblangan uchun albatta oxirida yopilishi shart. Demak, bu yerda harf qayerga o'tishini ko'rsatadi. Link matni foydalanuvchi ko'rinadigan yozuv. Ichki link saytingiz ichidagi boshqa sahifa yoki bo'limga olib boradi. Saytingiz ichidagi boshqa sahifani ochishimiz uchun ishlatishimiz mumkin. About sahifani ochish uchun yoki bo'lmasam kontakt sahifamizni ochish uchun ishlatishimiz mumkin ekan. Demak, biz haqimizda link tayyor bo'ldi. Buni bir marta bosgan paytimizda bizga About HTML sahifamizni ochib beradi. About HTML sahifamizda mana shunaqa so'zlar bor edi. Demak, aynan shuni ochib berdim. Aynan shu yozuvdan ikkita yaratdik. Endi ko'ramiz. Mana. Endi bu yerda orqaga qaytishimiz uchun bosh sahifa buni bosadigan bo'lsak, demak bosh sahifamizga qayt. Yoki keyingisi boshqa papka ichidagi boshqa faylga havola yaratamiz. Ya'ni buning uchun shu pages degan papkani tanlaymiz, ichidagi kontakt tanlaymiz, sahifamizni faylini bu yerga yozamiz. Biz bilan bog'lanish sahifani yangiladigan bo'lsak, biz bilan bog'lanishda bizda kontakt ichida o'rnagan telefon raqamlar bor edi. Telefon raqamlarini sahifasini ochib berdi bizga. Bundan orqaga qaytishimiz uchun buni ichiga ham biz yozib qo'yishimiz mumkin. Endi bu yerda demak index htmlimiz pages ichida bor. Shuning uchun biz bitta papka tashqariga chiqishimiz kerak. Buni ikki nuqta qo'yib drop qo'ysak, bizga bitta papka tashqariga chiqarib beradi va index tanlaymiz. Bosh sahifa. Ko'rgan bo'lsak, mana bosh sahifa linkini yaratib berdi. Havolasini bir marta yozadigan bo'lsam, mana bosh sahifaga qaytdi. Keyingisi endi shu sahifaning ichidagi joyga o'tish. Avval boriladigan joyga ID beriladi. Ya'ni misol uchun deylik, bizda mundareja bo'lsa, o'sha mundareja bo'yicha belgilangan sahifaga o'tishimiz kerak. Deylik, bizda birinchi bob lorim ko'paygan. Mana shuncha matnimiz bor. Endi keyingi matnimiz aynan shunda, faqat rus tilida bo'lsin. Faqat bitta narsa ko'rishimiz kerak, sahifamiz to'la egallash kerak bu. To'la egallabdi ekan. Endi shuni ikkinchi bo'limini yaratamiz. Ikkinchi bob. Buning ichiga endi lorem ru ko'paygan deylik. Mana bu ham yaratdi, bu ham tayyor. Faqat bitta narsa yaratib qo'yishimiz kerak edi biz. Mana bu joyga endi biz ID beramiz. ID barobar qo'shib deylik pop 2. Endi aynan shuning uchun biz link yaratamiz. Panjara bob 2 degan link yaratamiz. Ikkinchi bob. Ya'ni buni bosgan paytimizda boyaga joyga o'tish kerak. Mana ikkinchi bob turibdi. Ikkinchi bobga bosgan paytimda ikkinchi bob menga ochib berdi ekan. Demak, birinchi qiladigan ishimiz biz shuni bosgan paytimizda qayerga borish kerakligini oldin ID'sini beramiz va shu ID'ga mos, aynan shu ID'ga mos demak link yaratishimiz kerak bo'lar ekan.
Keyingisi endi tashqi link. Turli xil saytlarga o'tishimiz ham mumkin buni yordamida. Misol uchun Google qidiruv tizimini ochishimiz kerak. Buning uchun yozamiz https://google.ru. Uchun Google bosadigan bo'lsak, o'zi yonigan Google mana ochildi. Faqat bitta muammo shundaki, endi bizni boyagi asosiy saytimiz yo'qolib ketdi. Mana bunga nazar bilan borishim kerak. Buni ham yo'li bor. Demak, bu yangi ochilayotgan sahifani yangi vkladkaga ochib yuborishimiz ham mumkin. Buning uchun biz target atributidan foydalanamiz. Target atributimiz bor. Bunda 4 ta parametr bor. Demak, blankni parametr qo'yadigan bo'lsak, bizga demak yangi sahifa ochadi. Bizning asosiy sahifamiz ham turadi. Yangi vkladkaga, yangi oynaga demak ochilayotgan sahifani ochib beradi bizga. Mana yangilaymiz buni. Bir marta ochaman. Mana ko'rib turganingizdek, demak biz asosiy saytimiz bu yerda qoldi. Yangi sahifaga biz ochgan sahifani mana ekan ochib berdi. Yoki buni o'rniga albatta https yozishimiz shart. Aks holda ochilmaydi sayt. YouTube. Bunga albatta atribut qo'yib ketishimiz shart. Blank. Yangilaymiz. Mana bu YouTube bosadigan bo'lsa, menga YouTube'ni ochib beradi. Mana ochib beradi YouTube'ni. Keyingisi endi elektron pochta manzillarini ochish. Demak, axirgi mail to'ni qo'shamiz, orqaga elektron pochta yozamiz va foydalanuvchi ko'radigan qism matnini yozamiz. Mail to nokta Gmail email. Yangilaydigan bo'lsak, email yozish chiqib bor ekan. Buni bosadigan bo'lsam, demak bizning kompyuterimizga o'rnatilgan elektron pochta bilan ishlovchi dasturlarni taklif qiladi. O'zingizga demak qaysi biri ma'qul bo'lsa, shunisini tanlaysiz. Demak, elektron pochta bilan ishlaydigan programmalar ochiladi. Ochilgan paytda sizga shu mana shu joyda nima qaysi manzilga kiritgan bo'lsangiz, qaysi manzil kiritilgan bo'lsa, shu manzilni qo'yib, shu manzilda demak kimdan degan joyga shu narsani qo'yib beradi. Sizni qo'ygan manzilni qo'yib beradi. Va keyingi qismda o'zingiz matnni yozib yuborishingiz mumkin bo'ladi. Keyingisi endi telefon raqam kiritish. Del 2 nokta telefon raqam kiritamiz. Telefon bilan bog'lashda xuddi email singari ishlaydi. Bosgan paytingizda demak kompyuteringizdan telefon qilish agar programmalar mavjud bo'lsa, shu programmalarni ochib beradi. Shu orqali siz telefon qilib gaplashishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda agar o'rnatilgan bo'lsa, telefon qilish programmalar mavjud bo'lsa, shulardan barchasini taklif qiladi mavjudlarni va shundan xohlaganingizda foydalanib telefon qilishingiz mumkin bo'ladi. Keyingisi bo'sh link yaratish. Proyekt qilayotgan paytingizda shu yerda link borligini bildirish uchun qo'yiladi buni. Mana bo'sh link yaratdik. Endi buni ko'ramiz. Bo'sh link bosgan paytimizda hech qayerga yo'nalmaydi. Shu sahifani o'zida turadi. Faqat shu yerda link borligini bildirib turadi xolos. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Darsimiz yoqqan bo'lsa, do'stlar bilan o'ylashni unutmang.